Assalomu alaykum qadrdonlar, biz Andijon Asakadamiz. Qaranglar, jo'jaxonani juda ham chiroyli qilib, akkuratli qilib qo'yibdilar akamiz. Xudo xolasa mana shu joydagi sharoitlarni bir qator ko'rsatib, o'zlari mana jo'ja bilan shug'ullanar ekanlar akamiz. Muhammad Ayub aka, qanaqa takliflari bor? Jo'jalarning narxi necha puldan, necha oydan necha oygacha, masalan, necha kunlikdan necha oygacha jo'jalar bor akamizda. Hamma yo'qni bilib, surishtirib beraman. Videoni oxirigacha ko'ringlar, qiziq ma'lumotlar bo'ladi. Muhammad Ayub aka, xormang endi. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Vlogishga aka. Assalomu alaykum Oldinam aka. Rahmat aka. Muhammad Ayub aka, birin-ketin tushuntirib bersiz. Birinchi shu jo'jaxona mana chiroyli, akkuratli qilib qo'yibsiz. Qachon boshladingiz buni? Qanaqa mehnat bo'ldi? Undan keyin jo'jalar haqida bitta gap tashlaymiz aka. Aka, buni boshlaganimizga o'zi 6 yilcha bo'lyapti. 6 yilcha bo'lib qoldi. Xudo xolasa mashq holatga bir yil keltirdi o'zi. Fevrallarda qildik. Sababi aka joydan yutishdan maqsad. Misol 1,5 mingta tepada turaveradi, birinchi etajda o'zida aka. 1,5 mingta ikkinchi etajda tursa, uje 6 mingta jo'ja tepaga sig'yapti-da aka. Va pastga xolasangiz misol 3 mingta jo'jani qo'yib yuborsangiz ham 9 mingta jo'ja bo'ladi-da aka. Misol faqat bir xilda tashlash kerak uni. Bir kunda tashlash kerak. 9 mingta tashlamoqchi bo'lsangiz-da. Hali etap-etap tashlaydigan bo'lsangiz aka, jo'ja pachaqroq bo'lib qoladi, slabiyroq bo'lib qoladi aka. Shuni hisobini olishmaydi ko'pchilik. To'la. Mingta sig'adigan joyga 3 mingta jo'jani bo'lib tashlashib yuboradi 500 tadan. 500 tadan. Hashna qilib tashlab bo'lmaydi aka. Imkoniyat boricha dezinfeksiyani zo'r qilib, misol jo'ja baxmagan bo'lsa ham, baqqan bo'lsa ham, deylik mana shu yerda 10 ta jo'ja baxsam ham, keyingi safariga dezinfeksiya qilib tashlayman. Sababi jo'jani o'zgarishi, o'sishi shunga bog'liq. Misol siz 1 oylik deb tursangiz, jo'jangiz 15 kunlikka o'xshab tursa, yo 10 kunlikka o'xshab tursa, siz aldayapti deb o'ylaydi bu odam. Jo'jaga sal tushunadigan odam, sizni aldayapti deb o'ylaydi. Lekin kuni to'g'ri bo'lishi mumkin, lekin jo'jani rezultati gapiradi aka. To'g'ri. Men o'zimda ham hozir mana akalar kelib ko'rib, razmerini ko'rib hayron bo'ldim, chunki o'zim ham boqaman. Mani 20 kunlik jo'jalarim mana shunday dasda. Boqishda katta muhim rol o'ynaydigan ratsioni, joyi, xullas detaligacha e'tibor berish kerak ekan jo'jani. Imkoniyat boricha aka, hali qarasangiz keyin hosil olasiz-da. Ratsionlari qanaqa bo'lish kerak aka masalan? Ratsion aka men birinchi deylik Samarqanddan keladigan dona borda, mana Sammix degan. Shu startda boqamiz aka. Qanaqa donda boqsiz ham, o'sha donda davom ettirishingiz kerak. Bo'lmasam, hali navbatdan cheresdan yo bir hafta Novobodda boqib, bir hafta Sammixda boqadigan bo'lib, yoki bir haftadan keyin yana qanaqadir donga, makkaga almashtirsangiz, jo'jalar ichi katta bo'lib qoladi. U odamlar o'ylaydiki, yo axlatini yeb qo'ygan deb o'ylaydi, yoki suvda muammo bor deb o'ylaydi. U birinchi o'rinda yemni bo'ladi aka. Yemni o'zgartirsangiz, обязательно ash payti ichi buzilib, jo'jalar shumshashni boshlaydi. Tushunarli aka. Mana u qafaslarmi kuygan aka? Buni aka dezinfeksiya qilamiz aka. Dezinfeksiya, qana bo'ladi dezinfeksiya jarayoni? Shu benzinda aka, bakalashga qo'yib sachadigan borib, ashnaqa sachib, polni mashnaqa dezinfeksiya qilib chiqamiz aka. Yoqvorilarmi? Bir qatorali yoqvorilar deganda qanaqa aka? Yengilroq. Yengil yoq. Polni yonmaydi. Jichchalik. O'zimizdan Instagram yuzamizda aka. Mana holatda aka. Mashnaqa qilib kuydirib chiqamiz aka. Bundan keyin aka mana ohoyga ko'ryapsiz, ohoy mana. Bundan keyin aka shu ohoyga formalin qo'shib bitta sachib yuboramiz. Bu qurigandan keyin, misol jo'ja 3 kun, 4 kundan keyin keladigan bo'lsa, bir hafta oldin tayyorgarlik ko'rib qo'yamiz aka. Buni ohoyga qo'shib o'sha formalin sachib chiqamiz, polni patolog, yer hamma yo'q kataylargacha. Undan keyin aka bu qurib bo'lgandan keyin formalinni shunday anaqaga qo'yib, idishga, temir idishga qo'yib tutatib yuboramiz aka bir qator. Tutatib yuborsangiz yana ham rezultat zo'r bo'ladi. Jo'jani o'zgarishiga yaxshi ta'sir qiladi aka. Demak, havosi, ratsioni, joyi shular jo'jani razmerini katta bo'lish, sog'lom bo'lishligiga ta'sir qiladi. Misol go'ngi ko'p turib qolsa ham aka, go'ngini hidiga ham aka, axlat hidiga ham unaqa zo'r o'zgarmaydi. Jo'jani holatini bitta ko'ring aka. Jo'jani razmeri. O'zgartyapsiz yo'q, aka shunaqa kunlikmi deyapsiz? Men o'zi boqaman-ku, hali inkubatordan ochirib bu qilib yuribman. Bunaqa razmerda emas-da, katta ekan razmer. Yaxshi boqibsiz aka. Jicha qaro aka, iloji boricha qolgani Allohdan sababini qilyapmiz aka.
Xo'p, isitish uchun xuddi mana shunaqa narsalar qilib bersa bo'laveradi. Aka bitta pushka mana $100 turadi aka. $100 turadi. Bemalol mana shunaqa 74 kvadrat joy mana shu yer aka. 74 kvadrat. 17,5 metrga 4,5 metrlik shunaqa joy. Почти ichi 5 metr aka. 74 kvadrat chiqadi. Bitta manaqa ekonom pechkamizdan qo'yib qo'yamiz aka. Bemalol mana ko'mirni yoqib ko'ryapsiz aka, ko'mirni yoqib turibdi. Buni bo'lgani yaxshi aka. Nimaga? Monolingizni ekonom qiladi. Mana gradusda aka ko'ryapsizmi? Gradusni 26 ga qo'yib qo'yganmiz. 26 dan tushsa o'zi avtomatik yonib ishlayveradi. Ha, demak, mana u yordam beradi va jo'jani anaqasini ham yaxshi tushadi. holati. Sog'lomligini. Necha gradus bo'lyapti hozir ana bu yerda? 30 mi? 32 da turibdi. 32 gradusda turibdi ekan jo'ja hozir. Endi bunga gradus ham o'zi shart emas. Jo'jalar ancha katta bo'lgan ko'chaga qo'yib yuborsangiz ham misol eplasa bo'laveradigan holatda-da. Aka, mana jo'jalar bular necha kunlik hozir? Hozir aka bugun 15-kunga o'tganda bular. Sizda necha kunlikdan necha kunlikgacha bo'ladi? Aka 10 kunlikdan sotuvda 10 kunlikdan boshlanadi. 10 kunlikdan boshlanib, o'sha qo'yinki 2 oygacha bo'lgan jo'jalarni sotaveramiz aka. Bizda aka mana Parandachus kanalida faqat shu narsani yo'lga qo'yganmiz. Deylik, siz uyingizda 3 ga 4 joyingiz bor aka. Mingta jo'ja boqmoqchisiz, lekin olgani ahlingiz yetyapti. Pulingiz bor, mablag'ingiz bor. Jo'jaga umuman aralashmagansiz, ahlingiz yetmaydi unga. Bizdan olsangiz, hamma narsasini o'rgatamiz. Bir oylik qilib qaytarib ham olaveramiz aka. Ha, o'zlaringiz sotib olasiz. Ha, o'zimiz misol deylik, 10 kilo jo'jani oldi bizdan. Ratsionini tashlab beramiz, hamma yo'g'ini tashlab beramiz. Mashinamiz ham bor aka, 1000 ta, 1,5 ming, 2 ming ta oladiganlar ham ko'pda. Shunaqa oladiganlarga aka mashinada olib borib berib, yemlari bilan berib, shunaqa yem idishlarni olib o'zi ko'rsatib beramiz hamma yo'g'ini. Dorilari bor, dorilarni ham beramiz aka. Mana qilib boqing. 1 oydan keyin biz o'zimiz olamiz. Например, bizdan 10 kilo olsa aka, 25 kun boqib bizga bir qaytarib bersa ham bo'laveradi. Xullas, sotishda muammo bo'lmas ekan-da. Sotishda ham aka ishonarli narsani olayotganda ham ishonarli narsa olaveradi, sotayotganda ham ishonchli joy sotaveradi. Eng yutuq tomoni naqd pulga sotadi aka. O'ylanmaydi. Tayyor bo'ldi, jo'jasi 1 oylik bo'ldi, qayerga sotsam ekan deb o'ylanib qolmaydi aka. Misol, xolasi 2 oylik qilib bersin, xolasi 3 oylik, xolasi 7 oylik qilib baqib bersin aka, olaveramizda o'zimiz. Shunaqa uslubiga bor. Haligida bitta narsani ko'rsatdingiz, mana suvni men chektonlik beraman-da, Muhammad aka. Sizda 4 xil dedingizmi? 5 xil vitaminlar adashmasam. Azizlar, mana shu vitaminlarigacha tushuntirib berasiz boqishda. Aka, ratsionini tashlab beramiz, o'zi o'qib olaveradi. Uni misol mana shu to'g'ri ratsioni. Hamma ham ko'rsatmaydi aka. Hali obunachilaringizga qo'ymayapsiz bo'laveradi. Misol mana shu ratsionni ham hamma ham ko'rsatavermaydi aka. Oddiy ratsion bo'lmasa, nimaga deng aka mana? Eldan elga naqd aka. Mendan qoladi, kimdir qiladi-da bari. Bu faqat men mana shu biznes qilaman, men faqat mashindan foydalanaman degan narsa yo'q bizda aka. Nimasi kerak bo'lsa aka tashlab beramiz. Avvalo o'zidan aka, hamma narsani tashlab bersak, boqolmaydigan odam ham bo'lishi mumkin. Qolganiga javob bermaymiz. Biz sotishga, qaytarib olishga javob beramiz. Ratsionini 100% to'liq o'zimiz qanaqa holatda bahayotgan bo'lsak, xuddi o'sha holatda tashlab berishimiz mumkin. Mana shu vitaminlar asosan. Misol uyga borib bax bera olmaymiz biz. Chektonlikni ham postoyanno berib bo'lmaydi aka. Hech qaysi dorini postoyanno berib bo'lmaydi. Ular vaqtinchalik. 3 kun buni chektonlik bersangiz, bular bir-biriga aralashadigan aka. 1 grammga 1 gramm aralashtirib berasiz. Tushunarli. Bundan tashqari qadrdonlar akamiz o'zlarini ham mana Instagramlarda profillari bor. Bemalol kirib ana shu joyda yangiliklarni ko'rib borsanglar bo'ladi. Joyni juda ham akkuratli, chiroyli qilib qilibdilar. Qo'ldan kelgancha ma'lumotlar olishga harakat qildik. Telefon raqamlari mana. Aloqaga chiqsanglar yana qo'shimcha ma'lumotlar tushuntirib beraveradilar. Joy juda ham zo'r bo'lgan. Joy masalan tayyorlaydigan bo'lsa, u haqida ham ma'lumot beraverasiz. Bu aka hech qanaqa narsa qimmat narsa ketmaydi aka. Shu joy bilet 6 milliondan bitgan. Joydan ekonom qilish va ko'proq daromad qilishdagi edi maqsad. Eng muhim joyi qoldi aka. Mana shu jo'jalaringiz hozirgi kunda necha puldan? Necha kunligi, necha puldan, necha pulga? Xo'p, aka bizda asosan 10 kunlik jo'ja sotiladi. 10 kunlik, 12 kunlik jo'jani aka chiroyli qilib olib borib beramiz aka. Narxlari 15 ming so'mdan qilib beramiz aka.
To'g'ri, qolgan joylardan bir 100 ming so'm yoki 1,5 ming qimmat bo'lishi mumkin, lekin asosiysi sog'lom narsa oladi aka. Ikkinchi o'rinda sotishga qiynalmaydi. Uchinchi o'rinda aka bemalol boqib shunday Muhammad aka juda tayyor kelib olib keting. Bo'ldi aka. Misol 10 mingta olamiz, 20 mingta olamiz, qizig'i yo'q uni. Misol o'zimizdan olgan narsani o'zimiz qaytarib olaveramiz. Eng yutuq tomoni. Mashina hozir aka 15 kunliklarimiz 17 ming beryapmiz aka. Yigitda 3 mingta jo'ja bor. Endi mayog'iga xudo xolsa boshqacha adlerskiy jo'jalarimiz keladi. Ular ham 20 kunlik holatda boshqa joyimizdan kelib qo'yamiz degan xudo xolsa. Tushunarli. U kelgandan keyin mana shu Instagramingizga, YouTube'ingizga Ha, joylaysiz. Instagram, YouTube'ga postoyanno qo'yamiz aka. Postoyanno qo'yamiz. Xo'p, azizlar, qo'ldan kelgancha obzor qildik. Joy ham zo'r, yaxshi narsalar oldik. Xudo xolasa boqish bo'yicha. Endi aloqaga chiqadigan bo'lsanglar, ekranda telefon raqamlar turibdi. Yana qo'shimcha ma'lumotlarni beraveradilar. Bundan tashqari sizlarga mana shu 10 kunlikdan jo'jalar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar Muhammad akamizga.